Bo'lmasa. Yo'q, yo'q, aldaganim yo'q, o'qishga kirdim, bank sohasiga, bankir bo'laman. Qarang, mana. Bank? Man 50 ming. Oh. Do'konga borasanda 15 mingga uzum olasan. 15 mingga olma olasan. Shunda qancha qolyapti? 72 mingda. O'zim borar ekanman, ber. Ishonmayman, o'zim boshqatdan tekshiraman buni. Yo'q, yo'q, kirganman. Qanday o'qishga kirdi bu dovdir? Ha! Sani tug'ilgan kuning yaqin. O'shanga ular syurpriz qilib o'qishga kirdi demoqchi. Ha, to'g'ri. Dada, tug'ilgan kunim o'tib ketdi-ku. To'g'ri lekin. Nima qilyapsan bolam? Amaki qarang, mana x barobar. X ni dunyo bo'yicha 7 ta odam topgan. Men 8-inchisi bo'ldim. Yo'q, a? E, mana buni bankir desa bo'ladi, e? Baraka top. O'qishga ham kirgan bo'lsa kerak. O'qishga kirdingmi, necha ball to'plading? Kira olmanman. 23 ball oldim. 23? Sen aniq o'qishga kira olmagansan, aldayapti yo ular sani. Dada, o'zingiz tekshirdingiz-ku. O'zim ham tekshirganman-da. Kirganman men. Aniq Hamdamovmi? Ha. Yo'q, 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 yo'q. Qattiq H bilan emas, yumshoq H bilan tekshiring. Ha, yumshoq H bilan tekshirganmiz. Kirgan o'g'lingiz o'qishga. Qanday kiradi ha bu kalla bilan? Dada, formaga deb bergan pulingizga men bilan oldim. Buni 300 mingga oldim, buni 400 mingga oldim. Faqat 100 ming remenga yetmay qoldi-da, berasizmi? Ha, men senga 1 million bergandim-ku. Bular 1 million bo'lmaydimi? Ya'ni bankir bo'larmish. O'g'lim, mana institut tugatding. Qaysi bankka ishga kirgan?